Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, ingliz tili onlayn kanaliga xush kelibsiz. Yana sizlar bilan Kamina Shahzod Jumayev. Bugun yana xizmatlarimizdaman. Bugun kanalimda do'stlar yana zamonlardan boshlaymiz, ya'ni present simple. Present simple mavzusini o'tib beraman. Agar tayyor bo'lsangiz, qani boshlaylik. Present simple hozirgi oddiy zamon degan tarjimasi. Ya'ni hozirgi oddiy. Qachon present simple ishlatamiz desak-da, hozir, hozirgi zamonda takrorlanib turadigan doimiy ish harakatlar uchun. Misol keltirib tushuntiradigan bo'lsam o'zbek tiliga, men har kuni universitetga boraman. Har kuni universitetga boraman, ya'ni har kuni takrorlanib turadigan doimiy. Shuning uchun present simple da gap tuzaman. Ya'ni present simple kerak bo'ladi. Endi present simple hop tushunarli hozirgi zamon ekan. Uni qanday ishlatamiz, o'zi nimalardan iborat u desanglar, uni formulasi bor. Uni formulasini o'rganib olsanglar, osongina gap uzasizlar. Demak, formulasiga e'tibor qaratamiz. Birinchi subject. Agar subject bilmasanglar, subject mavzusini o'tib berganman, ya'ni kishilik olmoshlari, self description'lar. Hozir aytib ketaman, subject degan nima degan? Subject degan biz, siz, ular, bizlar, sizlar degan gaplar, degan so'zlarni subject deydi. Subject, ya'ni o'zbek tilida ega deydi. O'zbek tilida ega. Xo'p, subject plus verb. Verb nima desanglar do'stlar? Verb degani bu fe'l degani. Fe'l degani nima degani desanglar? Qilmoq, yugurmoq, ovqat yemoq, moq bo'ladi-ku. Hamma moq so'zlari fe'l bo'ladi. Misol keltiradigan bo'lsak, do'stlar, mana walk, yurmoq, work, ishlamoq, do, qilmoq, go, bormoq. Kam, kelmoq, kup, pishirmoq, read, o'qimoq. Mana shu so'zlarimiz hammasi moq so'zlar, ya'ni fe'l so'zlar bilan. Mana shu so'zlarni shunoq olib, mana shu verbni o'rniga shunoq qo'ysak, verb, katta V bilan yozib qo'ydim, verb degan fe'l. Xuddi shuni o'rniga bitta-bitta ish qo'yib ishlatsak, o'sha mazmun beraveradi. Ya'ni walk yurmoqmi? Xo'p, demak, shunoq walk o'zini shunoq shakl qo'ysangiz, V o'rniga ishlatilib ketaveradi, yurmoq bo'lib tarjima beraveradi. Xo'p, mana shu yerda ES va S nega qo'yding degan savolga hozir javob beraman. Qaranglar. I, we, you, they, he, she, it keladigan bo'lsa, ya'ni he, she, it kelgan paytda, subjektni o'rniga he, she, it kelgan paytda verbimizga S qo'shib olamiz. S yoki ES qo'shib olamiz. Buni qanday qilib ajratib olamiz desanglar, spelling rules bor. Spelling rules. Ya'ni spelling rules degan harflarning tushishi, ortishi, harfning o'zgarishiga aytiladi. Spelling rules. Okay. Shuni olgan bo'lsangiz, bu bitta qoida. Xo'p, endi qachon, qanday qilib bilib olamiz tushishini, ortishini yoki o'zgarishini? Bunga qarang, har bir fe'l so'zini, so'z turkumidagi so'zlarni oxirgi harfi, fe'l so'zining oxirgi harfi, yana aytaman. 2'de S, yoki Ş, Ç, X, O harflar bilan tugasa sözünü oxir. ES qo'shib olamiz. ES qo'shib olamiz. Sababi he, she, it, ya'ni birlikdagi ega keldi. Birlik bir kishida iborat bo'lganligi sababli biz verbning oxiriga qo'shib olamiz. Xo'p, misol keltiradigan bo'lsam, kiss. Bu kiss degan o'pmoq degan. Xo'p, endi 2'de S bilan tugadi oxir. İkide S bilan tugadi. Endi plus ES'ni qo'shib olamiz. Kisses bo'ldi. Kiss shakliga o'zgardi. Kissga o'zgardi, to'g'rimi? Xo'p, endi keyingi qoida. Y harfi. Y harfiga IES qo'shib olamiz. Qachon desanglar, Y harfidan oldingi harf undosh bo'lsa. Misol keltiradigan bo'lsam, cry. Cry yig'lamoq degan. Cry Y harfidan oldingi harf R, R harfi o'zbek tilida. R harfi undosh bo'lganligi sababli IES, ya'ni cries bo'ldi. Cries o'zgardi. IESni qo'shib oldim va cries shakliga o'zgardi. Present simple'ga o'zgartirib olyapmiz-da fe'llarni. Xo'p, keyingisi Y harfi plus S. Qachon bu holatda ishlatamiz? Bu ham Y, bu ham Y. Ikkalasi bir xil Y. Lekin bu degani, xo'p, Y harfidan oldin keladigan harf bizga unli harf bo'lsa, so'zda Y harfi oxirgilikda keldi,
lekin y harfidan bitta oldingi harf unli bo'ldi. Agar mana shu vaziyatda s qo'shib olamiz. Misol keltirib bo'lsam, play. Play so'zda oxirgi harf y bilan tugadi. Uni y harfidan bitta oldingi harf e harfi. E harfi unli harf. Unli harf bo'lganligi sababli y harfimiz ham unli hisoblanadi. Shuning uchun s harfini qo'shib olamiz. Place va place shakliga o'zgaradi, bo'ldi. Ya'ni xulosa qiladigan bo'lsak, y harfi 2 ta. 2 ta. O'zi aslida bitta, lekin 2 xil yo'nalishda ishladilar. Demak, y harfidan oldingi harf undosh bo'ladigan bo'lsa, y harfimizdan undosh hisoblanadi. Agar y harfimizdan oldingi harf unli bo'lsa, y harfimiz ham unli hisoblanadi. Degan xulosaga kelamiz. Shu shaklda bo'ladi. Endi bo'ldi, spelling rule'ni tushunib olgan bo'lsangiz, do'stlar, amalda qo'llaymiz, qani gap tuzib ko'ramiz, qani to'g'ri keladi. I walk. Man yuraman. Subject o'rniga I'ni qo'ydim, verb o'rniga walk'ni qo'ydim. Walk'ni qo'ydim. Yurmoq. Mana tepada aytgandim, walk yurmoq. Xo'p, endi he walks. U yuradi. Walks'ga s harfini qo'shib oldim. S harfi spelling rule K harfida K harfi yo'q, K harfi bilan tugasa biror nima qo'shamiz degan nima yo'q, foyda yo'q. Shuning uchun S ni o'zini qo'shib olamiz. S harfini qo'shib olamiz. Sababi he bo'ldi. He o'rniga she kelsa ham walks bo'laveradi, it kelsa ham walks bo'laveradi. Bir xil o'zgarmaydi. Okay. Keyingisi u yuradi degani, he walks, u yuradi. Keyingisi we walk. Biz yuramiz degani. Biz yuramiz. Okey, mana bugun ko'tariladigan mavzu mana shulardan iborat. Do'stlar, o'ylaymanki, bilim oldinglar. Hech bo'lmasa mana shu fe'llarni yodlab oldinglar degan bitta. Mana agar yodlab olgan bo'lsanglar, shuni kommentariyga yozib qoldiringlar, menga qiziq bo'ladi. Sababi sizlar bilim olasizlarmi, yo'qmi? Men ham bilim olaman. Agar video yoqqan bo'lsa, do'stlar, videoga like bosamiz, kanalga shuni obuna bo'lamiz. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yish istardan chiqmasin, sababi keyingi videolar chiqaradigan bo'lsam YouTube'da darrov sizga yetib boradi, ko'rasizlar, bilim olasizlar. Sizlar bilan Kamina Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Delta Empire.